Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. My House kuzatib borayotganlar, bugungi video obzorimiz reklama asosida bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Olmazor tumani Oxim Boboyevda joylashgan 2 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 330 kvadrat metr. Ko'chalarni ko'rishingiz mumkin, yon atrofdagi uylar. Yangi mahalla. Yer uchastkasining razmeri 20 ga 10 tushgan. 2 sotuvli yer uchastkasi. Shundan 10 ga 11 razmerli imorat tushgan. Har bitta qavati 110 kvadrat metrdan 3ta uyvinli umumiy kvadraturasi 330 kvadrat metr. 5ta xona, 2ta xol, 2ta sanuzel bor, holdan ko'rinishi. O'rtada zelenoy zonaga ajratilgan joyi, naves tagida mashina sig'arganlik joyi bor. Malarkaga tayyor holatdagi 70% bitgan korobka holatida imorat. Uyete butunli podvol, 110 kvadrat. Uy ichiga kirib kelamiz, imorat ichiga. O'n tarafda oshxonaga mo'ljallangan xona qoldirilgan, katta vitrajli romlar o'rnatilgan. Birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel bor. Zal ko'rinishi, zal razmeri 6 ga 5. Patologlarning balandligi 3,5 metr. Qo'shni devordan 1 metr tashab imorat ko'tarilgan. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning razmeri 5 ga 4. Ko'rishingiz mumkin va o'ng tarafda 3 ga 1.5 razmerli sanuzel qoldirilgan. Demak, birinchi qavatda bitta sanuzel, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, bu joyda xol va kiruvrishda imoratga kiruvrishda o'ng tarafda oshxona joylashgan. Malar ishlari qolgan, faqat agar kimdir bu korobkani sotib olib menga oxirigacha bitirib beringlar deydigan bo'lsa, bu uyni oxirigacha bitirib berish imkoniyati ham bor. Bu ikkinchi qavatga ko'tarildik. Bu joyda xol, balkonga chiqsa bo'ladigan eshik qoldirilgan va 3ta xona bor. 3ta xona hammasi yotoqxonaga mo'ljallangan. Bu joyda mana ota-onalar uchun mo'ljallangan kattaroq xona, zalning tepasi razmeri bir xil, birinchi qavatdagi bilan. Va ikkinchi qavatdagi 3-chi yotoqxonani ko'rinish. Birinchi qavatdagi sanuzelning tepasida xuddi shu razmerda sanuzel joylashgan. İkinci qavatdan hovlini ko'rinishi, yon atrofdagi imoratlarni ko'rishingiz mumkin. Demak, ikkinchi qavatda 3ta yotoqxona va 1ta sanuzel bo'ldi. Bu joyda mana cherdakka vixt qoldirilgan. Har bitta qavat 110 kvadratdan umumiy 330 kvadrat. Birinchi, ikkinchi qavatni ko'rdinglar. Endi uyi podol qismiga tushamiz. Uyi podol qismi bitta yaxlit xona.
Kat yo'lni ikkita joyga o'rnatsa bo'ladi. Mana yaqinroq ko'rsataman. Sal qorong'iroq ekan mana ko'rinish uchun. Kat yo'lni bu joyga o'rnatsa ham bo'ladi. Suv kanalizatsiyalari olib kelingan va yana bitta joyda mana vitishga tashab ketilgan joy bor. Shu joyga o'rnatsa ham bo'ladi. Demek bu video abzor reklama asosida bo'ldi. To'g'ridan to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Olmazor tumani Oxim Boboyevda yangi mahallada joylashgan 2 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 330 kvadrat metr. Yer uchastkasining razmeri 20x10. 70% bitgan holatdagi uy. 5 ta xona, 2 ta sanuzel bor. Bu uyga qiziqadiganlar bemalol ko'rsatilgan telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.